Mazkur loyiha umumiy yer maydoni 3 gektar va 9 sotixni tashkil etgan hududda amalga oshiriladi. Loyihaning umumiy qiymati 6 million 800 ming AQSh dollariga teng bo'lib, bank krediti 5 million 100 ming AQSh dollari. O'z mablag'i esa 1 million 700 ming AQSh dollarini tashkil qiladi. Korxonada meva-sabzavot mahsulotlarini tozalanib, qayta ishlanib va saralanib, uzoq muddatga saqlashga mo'ljallangan 10 ming tonnalik sig'imga ega maxsus muzlatkichda saqlanadi. Rejaga ko'ra, doimiy va mavsumiy asosda jami 80 ta bo'sh ishchi o'rni yaratiladi. Qayta ishlash texnologiyasi esa jahonning eng ilg'or kuchli uchligiga mansub bo'lgan Turkiya davlatining Akurek kompaniyasidan olinadi. Shuningdek, qayta ishlangan va saralangan dukakli mahsulotlarni qadoqlash uchun korxona hududida polietilen qop tayyorlash ham yo'lga qo'yiladi. Mazkur mahsulot yiliga 10 million dona ishlab chiqariladi va undan olingan sof daromad esa 4 milliard so'mni tashkil qiladi. Faktlarga murojaat qilsak, agrofirma qisqa fursat 4 oy ichida 2 million 142 ming AQSh dollari miqdorida 1941 tonna mahsulot eksport qilgan. Xomashyo ta'minoti bo'yicha viloyatning 8 tumanidagi 31668 gektar yer maydoniga mosh ekish rejalashtirilyapti. 2351 fermer xo'jaliklaridan 1 gektar yer maydoniga 15 kilogramdan urug' berilib, o'rtacha 2000 kilogramdan mahsulot xaridi belgilangan. Shu vaqtga qadar eksport orqali agrofirma hisobiga 3 million 701 ming AQSh dollari kelib tushdi. Bundan tashqari, yiliga 25 million AQSh dollarlik dukakli mahsulotlar, mosh, loviya, no'xat qayta ishlanib, Rossiya, Qozog'iston, Hindiston, Birlashgan Arab Amirliklari va boshqa mamlakatlarga eksport qilinishi mo'ljallanmoqda. Olinadigan o'rtacha 60 ming tonna moshdan 50 ming tonnasi qayta ishlanib, xorijiy mamlakatlarga eksport qilinish natijasida respublikamizga 35 million AQSh dollari miqdorida valyuta tushumi amalga oshiriladi.